Bora har bir ulfatlarning ichida, jo'ralarning ichida bitta yarimta odam bo'ladi, imkon boricha biror ustidan kulib oladi. Bir pasda masxara qilib qo'yadi. Xijolat qilishligidan o'zi huzur oladi. Bora, bor. O'sha ona, o'sha falonchi. Lekin o'sha falonchi ham o'zini shunaqa deb bilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "La tuhammirul wujuh", yuzlarni qizartirmanglar. Ya'ni odamlarning yuzlarini xijolatga qo'yib qizartirmanglar. Mo'min odam bunaqa bo'lmaydi. Mo'min odam birovni xijolatga qo'ymaydi. Agar biz mo'min bo'ladigan bo'lsak, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadisini eshitdik. Odamlarni yuzlarini qizartirmanglar deyaptilar, xijolatga qo'ymanglar deyaptilar. Mana Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zi qanday yo'l tutganlar shunday holatda. Bir to'p sahobalar bilan Rasululloh o'tirib tuya go'sht yedilar. Shu o'tirganlardan bittasidan yel chiqib ketdi. Ovozi chiqdi. Endi bu yerga yel chiqqan odamni xijolatdan endi holi tayin. Odamlar bilmayapti kimdan chiqqanini. Hammasi turib namoz o'qishlik kerak, asr o'qishlik kerak. Hozir shu yel chiqargan odam turib tahorat qilsa, bilinib qoladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'ryapsizmi? Odamlarni xijolatdan chiqarishga bo'lgan